Omadim ber deya Xudodan so'ra. Uyga qaytayotganlarni ortidan qara. Yur ketdik desalar ham ketmadim ona. Uyga qaytayotganlarni ortidan qara. Yur ketdik desalar ham ketmadim ona. Ne qilay, majburman, ishlashim kerak. Musofirlik nonim tishlashim kerak. Bahorga yetmoq uchun qishlashim kerak. Noshukurni so'zim aytmadim ona. Sizga aytsam, bunda hayot bizdekmas. Ovqatlarim turfa, oshim tuzdekmas. Qahratoni dahshat, qishi bizdekmas.